PUBG'dagi birinchi o'yinim botlarga qarshi O'zbekiston. Hali bitta ham odam o'ldirganim yo'q, lekin ammo пылесос rejimda butun levelni tozaladim. O, bitta odam topdim. Крыса, nima suki? Ana bu boshqa gap. O'zbeklarning qasosi. Endi sekin пылесос rejimni qo'shishimiz kerak. Нормально оружие ham topilmadi bu yerdan, a? Lekin tozalaganingga yarasha bitta ham kill qilolmadim, a. Alam qilyapti-da. La'natim. Endi sekingina bir yoqqa yotib olishga to'g'ri keladi. La'natlar. Yemay, yemay. Kimdir O, assalomu alaykum, akaxon. Sen mashina chaqirib olsammi? Ha, yo'q. Ko'rib qoladi. Mashina ham qancha pulga kelgan. O, yo'qongning. Yemay. Akalar, bu PUBG'ni tashlasammi yo o'chirib tashlasammi? Bir maslahat beringizlar menga.